Bu o'zi seksualni o'ynashni yaxshi ko'radi. Yana menga aytadi, nima uchun menga seksualni beryapsiz? Nima uchun menga seksual? Hozir tarelka sindir bir 5 ta desam, yo'q deydi o'shanga ham. Voy, iplos, shuni ham ranglisidan kiydi buni qarada. Oq. To'rlar tepa yozuvi bu. Manman pastgaman. Sardor, yutsam sikaman lekin. Yutsik. Yutsik. Дальше Amringa yutolmaysiz, shuni ham biling. Amringa muntazirmiz. Yutsik, tamom. Yutsik. Bizni shu yutayotgan odam qidiryapmiz mana 13 raunddan beri. Birov bizni yelkamizda hali bosgan yo'q. Birov mana yelkamizni bunday qilib pastga bosgan yo'q. Ikkinchi shart dush. Oppoqqina futbolka, bez tursik, bez nechivo, 2 minut dush. Sapsariq sochlari, go'zal qaram qoshlari, somsalar minadi, somsaxonning yuzlari eshit. Uchinchi shart poza deydi. Lekin pozasiga ham oputlari boshqacha tomoni bir pozasini ham ko'ramiz. Hali shoshmanglar, pozasini keyinroq ko'ramiz, cho'zilmanglar. Uchinchi shart va oxirgi shart 50 ta bir somsangga urib ber, bir yangilik bo'lsin, somsang bir azob yesin jalab. Palatensa oldinga qo'yib olib, somsangni ochib olib, qoshiq bilan ursang ham bo'ladi, bo'lmasa tapchika bilan ur. Iloji bo'lsa onasiga bunday irinka bo'ladiki, irinka. Paq, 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 paq. 50 tushdik. Uchinchisi. To'rtinchisi. To'rtinchisi bodring. Yarmigacha. Bodring. To'rtinchisi. Beshinchisi. Oddiy shart berdim, olov. Mana o'zi tanlamadi, mana joski yoqmaydi bunga. Bu o'zi seksualni o'ynashni yaxshi ko'radi. Yana menga aytadi, nima uchun menga seksualni beryapsiz? Nima uchun menga seksual? Hozir tarelka sindir bir 5 ta desam, yo'q deydi o'shanga ham. Yo'q deydi o'shanga ham. Sindiraman, tarelkam yo'q. Ana tarelkang ham yo'q. Ko'rdingmi? Ana tarelkang ham yo'q. Aytolmay Tarelkang ham yo'q. shartdan tashlab ketganman men, o'ynamayman degandim. O'ynaysan endi sekin-sekin sportga qaytasan. Endi sekin-sekin sportga qaytasan jalab. Sekin-sekin sportga. Uyingda parasetamol dori bormi? Bor. 2 dona parasetamolni somsangga tiqib yuborasan jalab. Ha. Tavba qildim, astag'firullah. Dush qilaman. Do'sh qilasan, davay, ketdim. Dushsiz oppoq kiyimda demadingiz birinchidan. Bosh og'riq, boshi og'rigan ekanda somsa endi. Somsa endi boshini shunday og'rig'ini qoldirib qo'ymoqchi edimda, ko'z tegmasin. Inson bosh og'rigan. Qara, chista qilasan. Bu shusterlik qilib, Manga oq kiyimda demadingiz, lekin shuni biling. aytdim oppoq deb aytdim. Hech qanday aytgansiz. Oppoq futbolkada aytdim jalab. Gapsiz eshitib keling agar Itibuli aytdim, mana shuncha odam yozsin ey jalab. Oppoq futbolka deb aytdim. Bez tursik, bez bezgalter deb aytdim. Yalang'och qilib beraman agar shu gapni aytgan bo'lsangiz. Aytdim mana, so'ra mana shuncha odam o'tiribdi, so'ra. Agar aytmagan bo'lsam, mana kimman mayli. Mujikman. Oppoq deb aytdim. 2000% aytdim oppoq deb. Qora bo'lmaydi, qora bo'lmaydi. Oppoq deb Ko'timga aytdim. boshqa narsa kiysam maylimi? Ko'tingga ham oq futbol osh orti kiysang maylimi? Yo'q, oqim. Oq ishtoning ham yo'qmi? Oq ishton bor? Oq ishton kiy, qo'toq bormi bunaqa gulli narsa kiyib olib? Yo'q, bo'lmaydi, hozir vaziyatim to'g'ri kelmaydi. Bo'lmasa bodring tiqqan bo'lardim. Nima bo'ldi? Vaziyating to'g'ri kelmaydi. Ha, shu to'g'ri kelmayapti. Nima bo'lgan? Kasalim kelgan. Nima bo'ladi? U kasal kelsa nima bo'ladi? Bir nima bo'ladi? Hozir mana bunga oppoq oq narsa qizil bo'lib chiqadimi? Hech qachon ham. Qon chiqadimi? Ha. Kim onasi sizga oqjonlar? Oqjonlar. Buyog'i boshqacha-ku. Buyog'i boshqacha-ku. Ko'z tegmasin. Voy, iplos, shuni ham ranglisidan kiydi buni qarada. Oq. To'rlar tepa yozuvi bu. Manman pastgaman. Bezgaltering yo'qmi? Yo'q, mana. Bo'ldi. Qarang, men kirganimdan keyin bosasiz. Bo'ldi, ha kir. Sen kirib joylashma. Muzikam ham tayyor meni. Muzika ritmida o'ynaysan. Qo'lingni ko'tarib olmaysan men menga, tushundingmi? To'xtay suvni qilsin. Yaxta suvga cho'milaver. Naq kerak senga issiq suv. Bosing. bilan ham ko'ryapti. Ishq ichgin Yurak bo'ldi g'amxona. Bu dunyo bir mayxona. Yozuvli narsa kiyib keldi bu. Solar undan As yozuvini tagida u. bir piyola ishq ichgin. Yurak bo'ldi g'amxona. Olisdagi osmonim, osmonim, yolg'izgina armonim, armonim. Ishqingda gullay desam, ishqingda Kel, kel bo'ldi, kel. bo'lar xazonim. Шустрый lik qildi, шустрый lik qildi. Mana yozuvini tagida qolib ketdi, akajon. Yozuvini tagida qolib ketdi. Шустрый lik qildi kajolcha. Шустрый lik qildi. Bitta tepada soya ko'raylik, jalab. Bitta tepada soya ko'raylik.